Amerika Qo'shma Shtatlarida George Mason universitetida tahsil olmoqdaman. Men umrimda birinchi marta flightim bo'lgan. Shu vaqtgacha biror marta travel qilmaganman. Aniq sonini aniq ayta olmayman, 600 dan ortiq operatsiyani yurak jarrohligini avvalga oshirganman muvaffaqiyatli. Biz shuncha xalq pulidan nimaga aynan senga investitsiya qilishimiz kerak deganda, o'sha savol hech qachon yodimdan chiqmaydi. Xuddi biz televizorda ko'ramiz-ku, Amerika deganda, laboratoriya deganda portlashlar, har xil reaksiyalar ko'ramiz. Xuddi shu narsaga duch kelganman. Da Vinci robot tizimi bor edi. O'shanda biz operatsiyani amalga oshirib, bu bo'yicha sertifikat olganmiz. Ya'ni robot tizimida operatsiyani amalga oshirishni o'rganganmiz o'zimiz qo'limiz bilan. Lekin chet elda bitta narsani aytib o'taman. Kirish emas, kirgandan keyin bo'lgan hayot qiyin. Bu yoqda universitet sizni biror kim qilib qo'ymaydi. Universitet faqat muhit yaratib beradi o'qishga. Ishlab turgan yurakni to'xtatib, uning ichiga kirib, nuqsonni bartaraf etib, yana qaytadan yurakni ishlatib yuborish bu oddiy quloq bilan eshitganda ham qanaqadir bir hayratlanarli-da. Va albatta O'zbekistonga qaytganimdan keyin mening eng katta maqsadim O'rta Osiyoda bo'lmagan laboratoriyani, zamonaviy laboratoriyani analogini ochish. Aytganingizdek, bor-yo'q 1 yilgina Buyuk Britaniya Londonda yashaganman, lekin ketayotgandagi Bobur bilan qaytgandagi Bobur juda ham boshqa Bobur. O'zimni juda ham omadli deb hisoblayman. 17 yoshli qiz sifatida chet elda tahsil olib, men mustaqil bo'lishni o'rgandim. Eng qoyil qolgan tomonim kursdoshlarim ichida hali anunga kelmasdan turib, universitet kelmasdan turib Google da internship qilayotganlar bor edi. Bu taxminan 16-17 ming dollar. Biz hammamiz ichimizdan his qilamiz bu pul. Xalq puli. Diplomlar qiz bola uchun turmush qurish vositasi bo'lishi kerak emas. Dunyoda bilimdan kuchliroq qurol yo'q. Bilim bilan qurollangan inson hech qachon yengilmaydi. Assalomu alaykum. Yodingizda bo'lsa, yaqindagina xorijda ta'lim olish bahonasida faqat diplomli bo'lish ilinjida yurgan yoshlar muhokamamiz mavzusiga aylangandi. Xorijdagi O'zbekiston yoshlarining hammasi emas-u, afsuski 90%, ya'ni aksariyati qo'shni mamlakatlar, Koreya, Rossiya va shu kabi davlatlardagi ikkilamchi darajadagi oliy ta'lim muassasalarida o'qiydi. Va bu o'zini o'zi aldash, vaqtni bekorga sarflash, diplom uchun yoki o'qishni ko'chirish uchun bo'lgan harakatlar degandik o'shanda. Ammo bugun tengdoshlarimiz dunyoning nufuzli hamda xalqaro reytinglardan o'rin olgan oliygohlarda ham albatta bilim olishmoqda. Ushbu ko'rsatuvda ayni turdagi umid niholari xususida gaplashamiz. To'g'risi hammasi o'sha maktab davrimdan boshlandi. O'zim Mirzo Ulug'bek nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab bitiruvchisiman. 9-10, 11 sinflarni aynan shu maktabda tahsil olish bilan o'tkazdim. IELTS sertifikatini qo'lga kiritganimdan so'ng o'sha chet eldagi bo'lgan universitetlarga qiziqishim ozgina bo'lsa ham paydo bo'ldi. Aynan shu chet elga bo'lgan universitetlardan acceptance letter deymiz. O'sha qabul xatini qo'lga kiritganimdan so'ng, o'sha paytda el yurt umidi jamg'armasiga duch kelganman. Aynan o'sha sotsialniy setda el yurt umidi jamg'armasini endi o'sha birinchi bosqichiga start berilganida, shu sababdan ham o'zimni sinab ko'rishga qaror qildim va muvaffaqiyatli o'tdim. Hozirgi kunda Amerika Qo'shma Shtatlarida George Mason universitetida tahsil olmoqdaman. Kichkinaligimda shu maktabda o'qib yurgan paytimda onam Toshkent pediatriya tibbiyot institutida biologiya fanidan dars berardilar. O'zlari bilan shu institutga olib borganlar. Shu esimda oq xalat kiyib yurgan talabalarni ko'rib, men ham bir kun shularga o'xshagan doktor bo'laman deb qanaqadir bolalikda orzu uyg'ongan. O'sha bo'yi doktor bo'laman deb oxiri mana Allohga shukr niyatimga yetdim, hozir shifokorman. Bakalavr bosqichini Toshkent pediatriya tibbiyot institutida o'qiganman. Nu bitta narsani shu yerda ta'kidlab o'tishim kerakki, bizadagi bakalavr bosqichidagi o'qitish chet el bakalavr bosqichidagi o'qitishdan juda ham past emas. Buyuk Britaniya London shahridagi University College London universitetida magistratura bosqichida tahsil olib kelganman. Birinchi universitetlarga topshirayotgan paytimda Amerika universitetlariga, Buyuk Britaniya universitetlariga topshirganman va ulardan birinchi yilda o'qishga 100% grant yutolmaganman. Buni hisobidan ketolmaganman, chetga qolib ketganman. Keyin bir yil gap year olishimga to'g'ri kelgan va gap yearni Westminster universitetida o'qiganman. Gap year o'sha davomida Westminster universitetiga grant o'qigandim, grantga o'qishga kirgandim va shuni hisobiga uydagilarim shu universitetda o'qishga majbur qilishdi. Va u yoqda o'qiyotgan vaqtimda ko'plab universitetlarni research qildim.
Va shunda ko'rdimki, bu men kirgan universitet, ya'ni Hong Kong University of Science and Technology. Bu universitetda hali umuman o'zbek yo'q ekan va bu universitetda joylashuvi, bu universitet rankinglari juda ham yoqdi va bu universitetda topshirishga qaror qildim. Va bu universitetga topshirib, shu qishda topshirgan bo'lsam, fevralning 21-sida, adashmasam, acceptance letterimni olgandim. Buni tanlashimga asosiy sababga keltirib o'tishim kerak. Ya'ni Gonkongda lokatsiyasi. Birinchi navbatda Gonkongda ko'plab entrepreneurshipga imkoniyatlar, bu yerda undan tashqari barcha sizning startaplaringiz, bundan tashqari innovatsion g'oyalaringiz bo'lsa, Gonkong Osiyoni financial hub deb qaraladi. Va Gonkong ikkita, ya'ni ikkita eng bir-biriga nomutanosib narsalarni o'zida jamlab olgan, ya'ni tabiiylik va baland binolarni o'zida jamlagan shaharni bittada jamlagan shahar deb qaraladi. Va shu faktorlar menda qiziqish uyg'otdi, ya'ni nimaga hamma borgan yo'lga borishim kerak degan savolni o'zimga bergandim va shu joyda shu savolga javob topish maqsadida Gonkongni tanladim va u yoqqa ketdim. O'zi topshirish jarayonida albatta bir nechta universitetlarga topshirganmiz, boshqa shtatlarga, Arizona kabi universitetlarga, Indiana kabi universitetlarga, lekin aynan shu universitetga to'xtalganimdan sabab, o'sha Elyurt Umidi jamg'armasining talabi bor edi, top 300 taga kirgan universitet bo'lish kerak, siz kirgan universitet. Bu birinchisi, ikkinchisi yo'nalishlar bo'yicha sizning universitetingiz kuchli bo'lishi kerak. Mani yo'nalishim kimyo-kimyo muhandisligi va aynan shu yo'nalishimda George Mason universitetida kuchli departament borligini topdim. Ancha izlanishlar olib bordim va ko'plab alumniylar deymiz, o'sha bitiruvchilarni kuzatdim. O'sha bitiruvchilari juda ham olimlar, professorlar, kuchli bir doktorlar chiqqanidan so'ng men aynan shu universitetga topshirib, aynan shu universitetda o'qishimni tasavvur qildim va Elyurt Umidi jamg'armasida birinchi o'rinda George Mason universitetini acceptance letterini topshirishga muvaffaq bo'ldim. Universitetimdan ko'plab professor olimlar chiqqan, alumni bo'lib, ulardan bittasi o'sha Virginiyadagi eng mashhur McLean shahridagi bitta hospitalda ishlaydilar va ular hattoki rak borasida ham ko'plab izlanishlar olib, uni davosini topganlar va men aynan shu universitetda, shu bitiruvchilar chiqqan universitetda tahsil olayotganimdan o'zbek qizi sifatida xursandman. Menda o'zi universitetga juda ham ko'p optionlar bor edi. 100% grant yutgandim. Misol uchun qayerdan? Yevropadan stipendium Hungarikum degan programma bor, uni yutib olgandim va u meni o'sha o'qishimni full ride scholarship, ya'ni har bir anusiga pul berishardi. O'qishim tekin edi, undan tashqari milga pul berishardi, undan tashqari insurance-ga pul berishardi va yana men u yoqda accommodation-ga, ya'ni turadigan turar joyimga ham pul beradigan grant yutgandim. Misol uchun Yevropani. Yevropaga borsam, bir kun Parijga, bir kun Madridga borishim mumkin edi yoki bir kun borib bunda zaftirik qilib, bir kun El Clasico ko'rishim mumkin edi, lekin bu narsani tanlamadim. Chunki oldimga qo'ygan maqsad travel emas edi va oldimga qo'ygan maqsad nimaligini o'zimdan qayta-qayta so'radim va bunda duch keldimki, o'qish. O'qish bo'yicha kirgan universitetlarim bo'yicha eng rankingi balanti, o'rni balanti o'sha Hong Kong University of Science and Technology edi. Ya'ni bu dunyo bo'yicha 40-o'rinda edi men kirgan vaqtlarimda QS ranking, eng ishonchli ranking bo'yicha va aynan men o'qiyotgan soha bo'yicha 27-o'rinda edi. Ya'ni hozirgi o'qiyotgan soham ekonomika va matematika bo'lsa, shu soha bo'yicha bizning universitet dunyoda 27-o'rinda turardi. Shu faktorlar meni o'ziga jalb qildi. Bu yerda iqtisodiyot va matematika yo'nalishi bo'yicha ta'lim olyapman. Ya'ni bizning universitetda xohlaganingizcha o'qisangiz bo'ladi yo'nalish. Xohlasangiz 5ta, xohlasangiz 6ta. U o'zingizga bog'liq. O'zingizni o'qa oladigan darajangizda ko'proq fan olasiz, xohlaganingizcha yo'nalish bo'yicha diplom olishingiz mumkin bitirishingizda. Guvohi bo'lganingizdek, ko'rsatuvimiz qahramonlari Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya hamda Gonkongdagi eng nufuzli dunyoning top 300 reytingiga kirgan oliygohlarda o'qiydi. Musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmaysan deyilganidek, xorijda ta'lim olish, yaxshi mutaxassis bo'lish, vaqtida bilimlarni o'zlashtirish, shu bilan parallel ravishda mustaqil yashash ham biz o'ylaganimizdek oson emas. Ayniqsa davlat mablag'lari asosida xalq kelajagi, jamiyat rivojiga hissa qo'shish sharti bilan ta'lim olinsa, bu ikki karra mas'uliyat degani. Chet elda
ta'lim borasida farqlar nimada? Ko'proq biz albatta nazariy emas, balki praktik ham shug'ullanamiz. Ya'ni agar biz klass tanlaydigan bo'lsak, klassni leksiyasi bor, ya'ni ikkita klass sразу tanlanadi, leksiyasi bor va uni nazariyasi, amaliyoti bor. Amaliy bilan nazariyani birga olib ketish menimcha juda ham muhim. Chunki men o'ylaymanki, amaliy ta'lim nazariyani o'zlashtirishga yordam beradi. Xuddi biz televizorda ko'ramiz-ku, Amerika deganda, laboratoriya deganda portlashlar, har xil reaksiyalar ko'ramiz. Xuddi shu narsaga duch kelganman. Bu narsani men uyda O'zbekistonda ko'rganimda ishonmagan edim. Lekin bizlar shuni qilishga muvaffaq bo'ldik. Aynan o'sha tsvetnoy reaksiya deymiz, rangli reaksiyalar qildik, titration deymiz, titratsiyalar qildik. Bu narsalar juda ham menga juda ham katta bilim va ko'nikmalar berdi va buni nazariyada o'rganish boshqa, baribir ko'rib, u narsani ushlab ko'rib, his qilib o'rganish boshqacha deb bilaman. O'zim Westminster universitetida o'qigan bo'lsam, u bizni O'zbekistonda juda ham top universitetlardan biri hisoblanadi. Ko'plarning kirish orzusi bo'lgan universitet. Lekin men kirganimda o'zim anglab yetdimki, men adashdim. Ya'ni o'zim xohlagan narsani topa olmadim, adashmadim. O'zim xohlagan narsani topa olmadim. O'zim xohlagan raqobat, shu narsalarni topa olmadim va bu meni yana oldinga harakat qilishga undadi. Va oldinga harakat qilishga undaganda top universitetda raqobat bilan o'qish xohladim. Westminster universitetida o'qiyotgan paytlarimda ko'p harakat qilmasam ham ancha baland ballar bilan yopishim mumkin edi yoki de o'rtoqlarim mendan zo'rroq o'rtoqlarni topishim mumkin edi yo'q, lekin baribir networking qilishimga o'zimdan kuchliroq bo'lgan odamlarning soni anchagina kamroq edi. Aynan men qiziqqan soha bo'yicha, lekin hozir universitetimga, ya'ni Gongkong fan va texnologiyalar universitetiga borganimdan keyin his qildimki, o'qish men o'ylagancha oson emasligini. Men bu yerda eng zo'rlaridanman deb his qilgan bo'lsam, yo'qda o'rta qatlamda bo'lib his qilishni o'zi ham qiyin bo'ldi. Ya'ni bu qanday? Bu yerda agarda 90% dan baho olsangiz, misol uchun aniq eng katta ballni olasiz A+, lekin Gongkongda shunaqa ball bilan B+ olishingiz mumkin baholar sistemasi bo'yicha, chunki raqobat kuchli va grading bo'yicha, ya'ni baholash mezoni qanaqa top 5%ga misol uchun eng top bahoni berishadi. Ya'ni siz 99% qilsangiz ham 100% agar 5% qilgan bo'lsa, siz hali ham eng baland maksimal ball ola olmasligingiz mumkin. Endi magistratura bosqichi o'zi chet elda, bizning magistratura bizadagi tibbiyotdagi magistratura bosqichidan keskin farq qiladi. Rivojlangan Yevropa davlatlarida magistratura bu Master of Science deyiladi. Ya'ni asosan ilmiy faoliyatga asoslangan yo'nalish. Unda asosan ilmiy faoliyat qanaqa o'tkaziladi, dissertatsiya qanaqa yoziladi, maqola qanaqa yoziladi, statistika obrabotka qanaqa qilinadi. Asosan shunga yo'naltiriladi. Ну, chet el ta'limida haftasiga bir marta yoki ikki martagina universitetda dars bo'ladi. Qolgan vaqt o'zingiz bilan o'zingiz shug'ullanasiz. Bizga o'xshab har kuni universitetga qatnash shart emas. Men shu bo'sh vaqtimdan foydalangan holatda qo'shimcha o'zim o'sha universitet klinikasidagi kardiojarrohlar bilan borib, gaplashib, ularning oldiga borib o'rganib, o'zim uchun amaliyot harakat qilganman o'rganishga. Ну, bizani shu o'qigan magistratura bosqichida amaliyot qismi ko'zda tutilmagan edi o'zi aslida. Men o'sha darsdan bo'sh vaqtimda borib, kardioxirurgiyaning asoslarini o'sha yerda Great Ormond Street Hospital degan shifoxonada o'rganganman. O'zbekistonda bilamiz, bizda kursdosh degan ibora bor. Masalan, bitta sinfdagi insonlar bilan siz 4 yil oxirigacha ta'lim olasiz. Chet elda bu narsaga duch kelmadim. Haligacha ham 2-3 ta tanishim bor, lekin ko'p kursdosh degan iborani ishlatmaymiz. Chet elda qanaqa? Masalan, semestrga 5-ta klass oladigan bo'lsangiz, 5-ta klassda ham 5 xil atmosfera va 5 xil odamlarga duch kelasiz. Ya'ni siz 1 soat vaqtingizni bitta sinfda boshqa odam bilan o'tirsangiz, keyingi soat boshqa odam bilan o'tirasiz. Bu narsa men uchun juda ham qiziqarli bo'ldi, chunki bunda o'ylab qaraganda bitta klassda 70 ta odam bo'lsa, bir kun ichida 200 ta odamni ko'rishga ulguraman kampus bo'ylab. Albatta, bu meni networkingimni kuchaytirdi. Demak, universitet ta'limiga keladigan bo'lsak, universitet ta'limi juda ham interaktiv bo'ladi, lekin bu universitet sizni o'zingizga qo'yib berishadi. O'qisiz, o'qidingiz, o'qimasangiz yo'q. Ya'ni attendance degan narsa, forma degan narsalar umuman
ham universitetda yo'q. Davomat degan narsalar, ya'ni xohlasangiz bo'lasiz, xohlamasangiz yo'q. Faqatgina imtihondan o'tsangiz bo'ladi, lekin imtihonning o'zi ham juda ham qiyin bo'ladi. Agarda borib qatnashmasangiz darslarda, imtihondan yiqilishingiz aniq. Aytganingiz bor-yo'q, 1 yilgina Buyuk Britaniya Londonda yashaganman, lekin ketayotgandagi Bobur bilan qaytgandagi Bobur juda ham boshqa Bobur. Birinchidan endi albatta bu bilim, yangi ko'nikmalar, yangi bilim bu albatta bo'ladi. Ikkinchidan dunyoqarash. Dunyoqarashim ham boshqa bo'ladi. Ya'ni siz bitta muhitda mana necha yoshimda ketganman? 25-26 yil davomida bitta muhitda yashadingiz. U vaqtda ma'lum bir stereotiplar shakllanib qoladi sizga. Men o'zingiz xohlaysizmi, xohlamaysizmi, jamiyatdagi qabul qilgan umumiy qonunlar sizga o'sha ongingizga singib ketadi. Chet elga chiqqanda bu narsalar parchalanib ketadi. Demak, boshqacha ham mumkin ekan-ku, mana qilsa ham bo'lar ekan-ku. O'zingiz fikringiz qo'rqmasdan aytsangiz ham bo'lar ekan-ku. Faqatgina kattalanish shart emas ekan-ku. Chet elda eng bizadagi asosiy bir farq borki, ularda xato fikr degan tushuncha yo'q. Sizning fikringiz bor. U subyektiv fikr. Xato u siz, u har bitta insonning o'zining fikri bor. Xato fikr yo'q. Demak, har bitta inson o'zining fikrini aytishi mumkin. Kim to'g'ri kelmasligi mumkin boshqalar bilan fikringiz, lekin bu sizning fikringiz. Shu narsalar qanaqadir tushuncha, shu tushunish bo'lgan shu narsani. Keyinchalik qaytgandan keyin bu juda ham ko'p foyda bergan. Undan tashqari o'zimga ishonch juda ham oshgan. Birinchidan eng asosiy farq bizadagi ta'lim tizimi mutaxassis chiqarishga yo'naltirilgan, ya'ni o'sha mutaxassis chiqarish uchun kerakli bilimlarni beradi. Chet eldagi, masalan, Londondagi ta'lim tizimi birinchi navbatda ilm ahlini chiqarishga yo'naltirilgan. Shuning uchun ham bakalavr bosqichida talabalarga mutaxassisdan ham ko'ra ko'proq ilmiy yo'nalishda faoliyat yuritishga qaratilgan ko'nikmalar ko'proq bizga nisbatan ko'proq o'rgatiladi. Ya'ni ilmiy maqolalar bilan ishlash, ilmiy maqolalarni masalan, imtihonlari bor ilmiy maqolalarni kritik, nima tanqidiy tahlillarini qilish, ilmiy maqola yozish, bu kabi ko'nikmalar bizani bakalavr bosqichida nimagadir e'tibor juda sal pastroq. Bilim insonni ulug'laydi, unga ozodlik va erkinlik beradi. Ammo ana shu bilimlarni toshga o'yilgan naqsh kabi saqlash kerak. Bu murakkab vazifani uddalashga puxta yondashuv lozim. Ya'ni bilimlarni amalda qo'llash, takrorlab turish talab etiladi. Suhbatdoshlarimizning fikricha, xorij ta'limining asosiy yutug'i ham mana shunda. Aynan o'sha laboratoriyada ko'p vaqtim ketadi. O'sha laboratoriyada bo'lgan jarayon menga juda ham qiziq. O'sha bir o'rmon joyida ikkita professorimiz o'sha asalaridan asal olish jarayonini ko'rib qoldim. O'sha asal olish jarayonida ko'plab odamlar uni o'ldirishini eshitganmiz. O'sha arilarni o'ldirib, keyin asallarni olishadi. Men duch kelgan metod esa ular arini 1-2 soatga, ya'ni uxlatib qo'yishar ekan. O'sha jarayonni qilib bo'lib, arini asalni olib bo'lgandan so'ng, ari o'zidan o'zi uyg'onib ketadi. Ya'ni ular daje vaqtigacha ham, sekundigacha ham shuni hisobga olishganki, o'sha ari uyg'ongandan keyin ular ish jarayonini to'xtatadi. Bu narsa menga juda ham qiziq bo'lgan. Menimcha bu juda ham effektivni metod. Yana bitta shunaqa qiziq tajribalardan biri biologiya sinfimda bo'lgan. Biologiyani birinchi kursligimda olganman. Biologiyaga kirganimda bizlarda oddiy o'sha uy mahsulotlaridan, uyda bor mahsulotlaridan, ya'ni tuxum, sut va yoddan foydalanib protein ishlab chiqarish jarayoni bo'lgan. Bu albatta hammaga ma'lum, tuxumda protein borligi, lekin o'z ko'zimiz bilan bu narsani ko'rishimiz qiyin oddiy hayotda. Va men o'sha yod qo'shilgani sababli o'sha proteinni rang olganini va u ajralib chiqqanini guvohi bo'ldim. Bu ham albatta qiziq bo'ldi. Tuxum tarkibida qancha foiz protein borligi, u ko'rinishi va uni albatta mikroskop tagida ko'rishimiz bu bizga juda ham katta ko'nikma bo'ldi, nazariyamizga juda ham katta bir asos bo'ldi. Aniq sonini aniq ayta olmayman-ku, 600 dan ortiq operatsiyani yurak jarrohligini avvalga oshirganman muvaffaqiyatli. Yurak jarrohligi o'zi bir tibbiyotni qanaqadir bir nima deydi? San'at darajasidagi bir yo'nalishi deb hisoblaymanda, chunki yurak ishlab turgan yurakni to'xtatib, uni ichiga kirib, nuqsonni bartaraf etib, yana qaytadan yurakni ishlatib yuborish bu oddiy quloq bilan eshitganda ham qanaqadir bir hayratlanarlida. Qaltis ish. Albatta, buni o'ziga yarasha mas'uliyati bor, qaltisligi bor. Ko'z bilan ko'rganingizda buni birinchi marta shu talabalik davrimda kirib, yurak jarrohligini ko'rganimda, yo shu meni soham ekanman, qachondir shu ishni o'zim qilishim kerak degan narsa bir qalbimga o'tirib qolgan
o'sha bo'yi davom etganmiz. Mendan boshqa ham yaxshi operatsiya qiladigan jarrohlar yurtimizda ko'p hozir. Mendan oldin ham bo'lgan. Mani ulardan asosiy farqim nima deb degan savolga kelsak, menimcha bu qolganlarga nisbatan ancha yosh mustaqil jarrohlik amaliyotlarini amalga oshirishni boshlagan bo'lsa kerak. Hali 30 ga kirmasdan 29 yoshimda yurak jarrohligini amalga oshirishni O'zbekistonda boshlaganman. Va mana hozir shu raqamlarga yetib keldik. Undan tashqari murakkab operatsiyalar o'sha Epstein anomaliyasi deymiz, juda ham murakkab turdagi yurak nuqsonining bitta ko'rinishi, uni konussimon plastikasiga operatsiya bor. Yurtimizda birinchilardan bo'lib shu operatsiyani amalga oshirdim. Undan boshqa murakkab operatsiyalarni ham asosan jamoamiz bilan birga amalga oshirdim. Birinchi qatnashgan operatsiya qaysi bo'lgan edi va bevosita o'zingiz qilgan birinchi operatsiyani eslaysizmi? O'zim amalga oshirgan operatsiyaga kelsak, bunga ham hozir menimcha 4 yildan oshdi. O'sha 12 yoshli o'g'il bola edi, ikkita bo'lmachasining o'rtasida bo'lmachalar to'siq nuqsoni bilan og'rigan bolachamiz edi. O'shani operatsiyasini amalga oshirganman. Albatta esimda. Menimcha hech hamma jarrohda qaysi operatsiyani birinchi amalga oshirgan bo'lsa, umrini oxirigacha esida qoladi. Hozir bizni asosiy qilayotganimiz MSMA strategy degani bo'yicha, bu ya'ni qanaqa micro, small, medium enterprise, ya'ni hozirgi kichik va o'rta biznesni rivojlantirishdagi raqamli texnologiyani yo'nalishi bo'yicha men resurs qilyapman, ya'ni izlanish olib boryapman va bu yoqda biz qilayotgan loyiha, misol uchun siz tadbirkor bo'lsangiz, 10 ta joyga yugurib bormaysiz. Agar tadbirkorligingizni boshlamoqchi bo'lsangiz, hammasi yagona bir programma, yagona bir dastur ichida bo'ladi. Biz hozir shu narsa haqida izlanyapmiz, Naryoda vazirlikda. Bu tadbirkorlarga nima beradi? Bu tadbirkorlarning ishini 10 ta joyga bormasdan bitta joyga borib hal qilishlariga yordam beradi. Qanday ishini masalan? Misol uchun siz hujjat olmoqchisiz, joy olmoqchisiz. Unga qayergadir borib hujjatga qo'l qo'ydirib kelasiz. Bu yoqdan yana sizga yana kim kerak? Bu yoqda biznes boshlanish uchun ko'plab hujjatlar talab qilinadi boshlanishda. O'sha narsalarni biz bitta joyga jamlash bo'yicha hozir izlanishda boryapmiz. Bu yoqda universitet sizni biror kim qilib qo'ymaydi. Universitet faqat muhit yaratib beradi o'qishga va universitet to'p bo'lgandan keyin o'rtada o'qiyotgan yoshlarni o'zi kuchli bo'ladi. O'sha yoqda sizda agar sizni o'qiyotgan do'stlaringiz, o'rtoqlaringiz qancha kuchli bo'lsa, siz ham shuncha bulardek kuchli bo'lishga harakat qilasiz. O'shani o'zi muhit, berilayotgan sharoit hamma narsani hal qilib beradi. Misol uchun Harvardda kirgan odamlar faqat o'qib professor yoki zo'r bo'lib ketadi deb o'ylaysizmi? Yo'q. Eng zo'rini misol qilib aytadigan bo'lsak ham, faqatgina u yoqdagi muhit, u yoqdagi networking juda ham kuchli va bizda universitet ham yosh bo'lishiga qaramasdan, hozir eng yosh universitetlar rankingi bo'yicha ham 2-chi o'rinda turadi, lekin butun dunyo rankingi bo'yicha ham 40-chi o'rinda turadi. Misol uchun bu yoqda o'qiyotgan talabalarni anonsi juda ham baland. Misol uchun men O'zbekistondan birinchi kirgan O'zbek student bo'lsam, u yerda har bir davlatdan eng toplari topshirgan va qabul qilingan. Misol uchun menda Afrika bo'yicha computer science bo'yicha misol uchun birinchi o'rinni olgan, imtihondan birinchi o'rinni, olimpiadada birinchi o'rinni olgan bola bilan biz bitta kurs oldik. Butun bir Afrika, butun boshli Afrika bo'yicha. Bu narsa misol uchun menga motivatsiya beradi. Men o'zi O'zbekiston bo'yicha olib turib, keyinchalik qolganiga harakat qilmagan bo'lsam ham, oldimdagi do'stlarim, oldimdagi o'rtoqlarim u yoqdagi dunyodagi o'zini davlatidagi eng top studentlar bo'lgan va qabul qilingan va ular meni o'qishimga motivatsiya berishadi. Jamiyatimizda qiz bolaning o'qishi emas, uyda o'tirib bola tarbiyasi, ro'zg'or yumushlari bilan shug'ullanishi muhimroq deb o'ylaydigan sinf vakillarining soni kamayib borayotgan bo'lsa-da, ular borligining o'zi kishini taajjublantiradi. Yana bir tendensiya esa yaxshiroq turmush o'rtoq va oila ilinjida ega chiqilgan diplomlar. Yoshlarning fikricha diplom aslo turmushga chiqish vositasi bo'lib qolmasligi kerak. Maktabda o'qiganimda, ixtisoslashtirilgan maktabda o'qiganimda, 9-sinfda bir dona qiz bo'lib o'qiganman. Ya'ni 17 ta o'g'il bolalar orasida bitta qiz o'qiganman. O'sha fizika, matematika va astronomiyaga ixtisoslashtirilgan maktabda. Bu narsa men uchun juda bir qiyin qaror bo'lgan. Ya'ni shu uydagilarim bilan maslahatlashganimda ham uydagilarim nimaga rozi bo'lishgan? Maktab zo'rligiga. Va shu narsaga amin bo'lganmanki, haqiqatan ham qiz bolalar nafaqat fan,
o'zi yo'nalish tanlash paytida qiziqishi kamroq bo'lar ekan. Bu narsa borasida ham chet elda bo'lganimda o'sha bitta klass olganman. O'sha klassda bu narsani ham mavzu sifatida olib chiqqanman. O'sha qiz bolalar o'rtasida fanga qiziqish kamroqligi erkaklar, ya'ni bolalarga nisbatan bu narsaga meni qarashim nima deb bilaman? Men ota-onamga katta rahmat deyman. Aynan shu menga bo'lgan ishonchlariga. Hozirgi kunda o'sha akan ortida dedingiz, juda ham uzoq bir joyda o'qishimga ruxsat berishganiga, menga ishonishganiga va men o'ylaymanki, mening eng katta burchim bu ularga bu narsani isbotlash. Bu narsa o'zi bo'lmadi. Bularni qo'yib yuborganlari va menga bo'lgan ishonchlari albatta o'z samarasini ko'rsatadi. Diplom qiz bolalar uchun shunchaki bir qog'oz bo'lib qolib ketish kerak emas. Baribir qiz bolalarni olgan bilimi, ilmini qadri bo'lish kerak. Chunki men o'ylaymanki, yaxshi yosh tarbiyalash uchun, o'sha yaxshi farzand tarbiyalash uchun ona ilmli bo'lish kerak va qiz bolalarimiz qancha ko'p o'z ustida ishlasa, qancha ko'p o'qisa, yoshligidan, ya'ni o'sha turmush tashvish bilan bo'lmasdan, aynan o'qish bilan bo'lsa, men o'ylaymanki, kelajakda ular o'zi ham, farzandlari ham rivoji kuchayadi. Diplomlar qiz bolalar uchun turmush qurish vositasi bo'lishi kerak emas. Shunaqa gap borki, shifokorga ishing tushmasin deb aytishadi. Ya'niki, bu bir tarafdan kulgili, bir tarafdan og'riqli muammo. Ya'ni o'sha shifokorlarni bugungi o'sha imiji bilan bog'liq. Nima uchun bu ahvolga kelib qoldi O'zbekiston tibbiyot tizimi? Nega biz ishonmaymiz ularga? Qiziq savol, qiyin savol. Tibbiyotimiz darajasi endi bunda juda ko'p faktorlar bor. Birinchidan avval o'zimiz tarafdan aytaylik, tibbiyot xodimlarimiz malakasi juda ham yuqori emas ko'pchiliginiki. Shu aytganimdek bizda ustoz shogird tizimida shakllanamiz deb, ya'ni biz tushuntirsa bo'ladi. Yetishib chiqayotgan yosh tibbiyot xodimi asosan o'zidan kattaroq ustozidan o'rganadi. Ikkinchidan, bizda qadr shifokorlarning qadr qimmati Yevropaga nisbatan juda ham past. Bizda agar siz masalan hozir temperaturangiz chiqsa, tibbiy xizmatdan foydalanishingiz mumkin. Istalgan ko'rinishda, xolisiz tez yordam chaqirasiz, xolisiz istalgan shifokorga borib, qabuliga kirib, davolab chiqasiz. Men o'zim boshimdan o'tgan eshitgan emas. O'zim boshimdan o'tgan voqea aytaman. Angliyada o'sha talabalik davrimda temperaturam chiqib ketgan. Unda men o'sha bakalavr bosqichini tugatganman, shifokorman, o'zim davolayman. 3 kun davomida kutganman, lekin 3 kun ichida temperaturam tushmagan. Keyin men o'zimga aytganman, antibiotik boshlamasam bo'lmaydi deb aptekaga chiqqanman. Antibiotik olaman desam, yo'q, antibiotik sotish mumkin emas. Faqatgina shifokorning retsept asosida beriladi. Sotib olmaganman. To'g'ri, o'sha 39 issig'im bilan hali ham esimda, avtobusga o'tirib, oilaviy shifokorimga borganman, GP'ga. Har bitta inson GP'ga registratsiya qilib qo'yiladi. Faqat o'sha GP'ga borib uchrashish mumkin. Borganman. Kirib borganman GP'ga. Eshin tegidagi registraturada o'tirgan xodim, u hatto medsestra ham emas, registraturada o'tiradigan shu xodim menga kirishim bilan qachonga yozilgansan, soat nechiga deb so'raydi. Yo'q, men mana shunaqa issiqim chiqyapti, mazam bo'lmayapti. Menga shu dori yozib bersa, men o'zim davolayman yoki shu davolab qo'ysin degan maqsadda borganman. Menga aytganki, yo'q, sen agar yozilmagan bo'lsang, seni shifokor oldiga kirgizolmaymiz, uzr degan. Qachon yozilish mumkin desam, 10 kundan keyingi kunni aytmayman. Mana shu kun bo'sh. Xolisi shu kunga yozilishi mumkin. Yo, men u kunni kuta olmayman. Mana issig'im chiqyapti, xolising o'lchab ko'r. Hozir ham 39 issig'im bor desam. Yo, deydi. Agar 10 kun kuta olmasang, haftada 2 kun, adashmasam, dushanba, payshanba. Dushanba, payshanba 2 dan 4 gacha ochiq vaqt bo'ladi. Kim mana shunaqa ekstrani shoshilinch holatda kelsa, kirishi mumkin. Lekin unda ham birinchi kelgan birinchi kira oladi. 4 gacha ulgurmasang, qolib ketasan. Shu kuni juma kuni edi. Ha, dushanbagacha kutishim kerak bo'ldi. Shunda ham o'sha ekstrani holatda kirishim uchun. Hech qanaqasi iloj bo'lmagan kirishga. Xo'p, men sizning chiqot nima qilaysan? Mana supermarketga borsang, hozir bizda ham ko'payib ketdi har xil terafli, Tailandga o'xshagan parashyut. Shunaqa parashyut olib chiqib tur. Dushanba kuni kelasan deb qaytarib yuborgan. Chiqib, yana o'zim avvallab kasallikni bir nima qilib yaxshi bo'lib olganman. Aytmoqchimanki, u yerda shifokorga uchrashish oddiy aholi uchun oson ish emas. Demak, u qiyinchilik bilan shifokorga yetishyaptimi? Demak, u shifokorning qadri ham shu inson uchun baland bo'ladi. Bizda shifokor
xuddi biz xalqimiz shifokor hamma narsaga majburdi, xuddi shifokor xalqimiz kasal qilib qo'yganu, uni davolab berishga majburdi deb qaraydi-da, shuni hisobiga qadr qimmati bizani shifokorlarimizni xalqimiz orasida sal pastroq. Oldingdan oqar suvning qadri yo'q deganidek. To'ppa to'g'ri. Endi bu aytganingizdek mentalitetda har bitta jamiyatda har madaniyat shakllanib qolgan madaniyat bo'ladi. Bizda bu kecha yoki bugun paydo bo'lib qolmadi shifokorlarni bunaqa qadr qimmatini tushishi yoki shu o'qituvchilarni qadr qimmatini tushishi kecha bugun paydo bo'lib qolmadi. Bu yillar davomida shakllanib qolgan bizning jamiyatimizdagi bitta madaniyatdir. Endi buni birdan yana biz yaxshilab o'zgartirib qo'ya olmaymiz. Bunga yana yillar kerak. Asta-sekin rivojlantirish kerak. Endi hammamiz bilamiz, masalan, ko'cha supurishganmi, o'qituvchilar chiqdi, doktorlar chiqdi. Paxta terishganmi, o'qituvchilar chiqdi, doktorlar chiqdi. Yillar davomida. Bu hukumatda bunaqa o'qituvchi va shifokorligi bo'lgan bunaqa munosabat ham xalq orasida ushbu soha vakillarini obro'y qimmatini, obro'-e'tiborini tushirishga sabab bo'ldi. Maqsadsiz harakat muvaffaqiyatsizlikning asosiy sabablaridan. Kishi biror bir natijaga faqat maqsad va unga qarab intilish ortidan erishadi. Bilimga kiritilgan investitsiya esa uzoq muddatli bo'lib, maqsad jamiyat hayotini ham rivojlantirishdir. Hattoki chet elda shunaqa uskunalar bor, oddiy suyuqlikni, suvni tarkibini o'lchash uchun katta uskunalar bor. Bu uskunalarga men juda ham qiziqdim. Aynan shu uskunalarni O'zbekistonga olib kelib, suyuqliklarni eruvchanligini darajasini tekshirish mumkin. Va albatta O'zbekistonga qaytganimdan keyin mening eng katta maqsadim o'sha O'rta Osiyoda даже O'rta Osiyoda bo'lmagan laboratoriyani, zamonaviy laboratoriyani analogini ochish. Bundan tashqari u yoqda nafaqat ximiya, balki biologlar ham ishlashiga sharoitlar yaratib berish, aynan o'sha zamonaviy uskunalarda kimyoviy elementlarni, preparatlarni hamda bakteriya va viruslarni o'rganish. O'zimni juda ham omadli deb hisoblayman, chunki nimaga erishmoqchi bo'lib maqsad qo'ygan bo'lsam, juda ko'p asosiy qismiga erishganman. Shu INSS-ga kiraman deganman, grant asosida INSS-ga qabul qilinganman. Olimpiadada yutaman deganman, 3 fandan respublika olimpiadasida g'alaba qozondim. Ibn Sino stipendiyasini olaman deganman, olganman. Demak, o'zim oldim nima maqsad qo'ygan bo'lsam, hammasiga bosqichma-bosqich erishganman. Bu juda ham muhim deb hisoblayman. O'zini oldiga har bir inson to'g'ri maqsad qo'ya olishi va o'sha maqsadga erishish uchun nima qil yo'l tanlashni aniq bilish kerak. Ana o'shanda omad o'zi ham keladi. Omad ham kulib boqadi harakatga nisbatan. Shu davom sifatida el yurt umidi stipendiyati bo'ldim, chet elda o'qib keldim va o'zim xohlagan, o'zim orzu qilgan kasbni egalladim. Bu ham bitta omad. Yurak transplantatsiyasini birinchi marta O'zbekistonda amalga oshirish. Ya'ni yurak transplantatsiyasi ko'p chet el mamlakatlarida amalga oshiriladi. Uni ko'rganmiz, ishtirok ham etganmiz, qatnashganmiz, lekin O'zbekistonda qonuniy tarafdan o'zi transplantologiyaga taqiq bor edi yillar davomida. Oxirgi yillarda tirik donorlardan yurak yoki jigar kabi a'zolarni ko'chirib o'tkazish ruxsat berildi. Hozirgi kunda sekin-astalik bilan amaliyotda joriy qilinmoqda, transplantatsiya amalga oshirilmoqda. Bu kelajakda, yaqin kelajakda menimcha transplantologiya sohasi yanada rivojlanadi va boshqa a'zolarni, xususan yurak transplantatsiyasigacha ham yetib kelamiz va O'zbekistonda shu amaliyotni birinchilardan bo'lib amalga oshirishni orzu qilaman. Balkim erisharmiz bu orzuga. O'qishga kirgandan keyin nimaga kirgani bu birinchi maqsad bo'lishi kerak. Aynan o'sha qaysidir bir yo'nalishni tanlab o'qishga kirgandan keyin inson o'sha yo'nalishda ko'plab izlanishlar olib borish kerak. O'qish davrida baribir o'sha berilgan vazifalarni bajarish, mukammal o'zlashtirish, balkida o'sha yo'nalishi bo'yicha mashhur bir insonlar bilan tanishish, ular bilan suhbat qilish. Ya'ni o'sha paytda inson o'sha 18 yoshdan 25 yoshgacha men o'ylaymanki, faqat ilm qilish kerak, faqat ishlash kerak, chunki bizlarni miyamiz, boshimiz qabul qilishi juda ham kuchli bo'ladi, harakatga keladi. Men o'ylaymanki, o'sha paytda foydalanib qolish kerak o'zimizga o'sha yangiliklarni, innovatsiyalarni o'zlashtirishga.
Menimcha oltin davr, talabalik oltin davri keyin ham bo'laveradi. Xo'p, men demak nima beraman degan savolga keladigan bo'lsak, men hozirda o'zidan student ambassador bo'lganman, ya'ni Gonkongdagi universitetimdagi student ambassadorman va men bu aloqalar, ya'ni O'zbekiston va Gonkong aloqalari bo'yicha ko'plab ishlar harakat qilyapman hozirdan. Bundan tashqari, hozir El yurt umidi jamg'armasi ham universitetimiz bilan misol uchun shartnoma imzoladi. Unda ham qatnashdik. Bu boshlanishi. Bundan tashqari Hong Kong Investing, ya'ni Gonkong Investing degan narsa bor. Gonkong Funding degan narsa bor. Gonkongda turli xil davlat rivojlanayotgan davlatlarga investitsiyalar kirib keladi. Xuddi shu narsalarni olib kirishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Hozir ham Gonkong Investing in a Silk Road degan programma bor. Gonkongdagilar Silk Road'dagi, ya'ni Buyuk Ipak yo'lidagi o'tgan davlatlarga investitsiya qilishni boshlashgan. O'shanda bizda universitetdagi professorimiz o'sha resursda hozir eng tepasida turibdi va menga O'zbekistondan birinchi talaba bo'lganligim uchun aloqaga chiqishdi. Ya'ni aynan meni topishdi, O'zbekistondagi investitsiya qilmoqchimiz, o'sha resursga seni ham qo'shmoqchimiz. Bu investitsiyaga qilinayotgan pullar juda ham katta pullar bo'ladi va o'shaning uchun o'shalarni ambassador qilib meni tanlab olishdi. Bunaqa loyihalardan ko'prog'ini qilmoqchimiz. O'zbekistonga ko'plab investitsiyalar olib kirmoqchimiz. Undan tashqari o'zimni majorim bo'yicha qiladigan bo'lsak, ya'ni raqamlashtirish yo'nalishim bo'yicha qiladigan bo'lsak, raqamlashtirish, butun iqtisodiy sistemani raqamlashtirishni oldimizga plan qilib qo'yganmiz, maqsad qilib qo'yganmiz. Hozir ham Moliya va iqtisodiyot vazirligida amaliyotdaman va u yoqdan hozirda O'zbekistonga nimalar kerakligi haqida ko'plab narsalar bo'yicha hozirda izlanishlar olib boryapmiz. Bundan tashqari, hozirgi yoshlarimizda o'zi umuman ta'lim sohasida shu narsani bilamanki, chet elga o'zi o'sha topshirish jarayonlarida ham bilamiz, O'zbekistonda baribir o'qishga kirish qiyin. Chet elda bu narsa ozgina osonroq. Chunki mana hozir yoshlarimiz ham o'zlari bilishadi, chet elga hujjat topshirish paytida duch kelganmiz. Incho yozsangiz, ya'ni o'sha erishgan sertifikatlaringiz bo'lsa, siz hech qanaqa testovoy sistema, ya'ni o'sha test ishlamasdan bemalol o'qishga kirsangiz bo'ladi. Ammo O'zbekistonda albatta o'qishga kirish qiyin. Abituriyentlarimiz juda ham ko'p harakat qilishadi, tahsil oladi, o'qishadi o'sha universitetga muvaffaqiyatli topshirish uchun. Lekin chet elda bitta narsani aytib o'taman. Kirish emas, kirgandan keyin bo'lgan hayot qiyin. Ya'ni o'sha studentlarni davri qiyin kechadi. Sababi juda ham ko'p proyektlar, juda ham ko'p darslar, juda ham ko'p vazifalar zimmasida bo'ladi. Menimcha yoshlar o'qishga kirganidan keyin shunga tayyor bo'lishadi, vaqtlarini ajratishadi, ishini ham tashlaydi. Aynan o'sha vaqt jarayonida o'zini vakumlaydi. Aynan shu jarayonda yaxshi tahsil olish uchun. Xuddi shu gaplarga 100% qo'shilaman. Men ketganimga ham asosiy sabab shu bo'lgandi. Oltin davr degan anundan chiqib ketish. Ya'ni bu yerda keldim universitetda, shu oltin davr boshlandi. O'sha oltin davr menga lekin ijobiy ta'sir qilmayotganligini his qilardim. O'zimni o'sish his qilmadim. O'shani hisobiga aynan boshqa challenge, ya'ni boshqa qiyinchilik xohladim va aynan Gonkongga ketdim. Hozir u yoqda oltin davr qanaqa? Oltin davr u yoqda faqatgina kuniga kerak bo'lsa 13 soatlab library'da o'tirish. Yo'qda dars qilish, hozir kutubxonada o'tirish. Ya'ni hozir men universitetda o'tayotgan davrimni qanaqa eslayman? Hozir 1-semestr, 2-semestr misol uchun xayolimga kelsa, xayolimga faqat kutubxonada o'tkazgan paytlarim xayolim keladi. O'qish juda ham qiyinligi tufayli bu yoqda agarda o'qimasak, baholarimiz tushib ketadi. Va El yurt umidi jamg'armasi ham o'ziga yarasha talablari bor. Baholar bo'yicha agar u talablarni bajarmasangiz, siz stipendiatlikdan ozod qilinasiz, ya'ni stipendiya bo'lmaysiz keyingi yilga. O'shaning uchun El yurt umidi bergan talablarni ham bajarishimiz kerak edi, o'shaning uchun qattiq o'qiganmiz. Xorijdagi yaxshi hayot mayli-ku, lekin ortimizda bizni xalq kutayotganini bir lahza bo'lsa ham unutganimiz yo'q deydi yoshlar. Jamg'arma xarajatlarni hammasini to'lab beradi. Bu o'sha o'qish xarajati, o'tdi o'qish xarajati. Borish kelish, o'tda yashash xarajatlari, hatto kitob yoki nimadir sotib olsangiz uni ham to'lab beradi. Viza xarajatlarigacha hammasini to'lab bergan jamg'arma. Qancha? Umumiy hisobda menimcha hozir aniq eslolmayman, 55 ming, 60 ming AQSh dollari atrofida menimcha mening o'zim o'qishimga ketgan bo'lsa. Sizga sarflashgan, ya'ni investitsiya kiritishgan. Endi qarang, shu investitsiya bu davlat puli, davlat puli, xalq puli. Kimlarning oldida hisobdorman deb o'ylaysiz? Albatta xalq oldida. Bitta men emas, hamma stipendiyatlar. Bu bizga hammamiz ichimizdan his qilamiz. Bu pul
xalq puli. Aytganingizdek, xalq to'lagan o'sha oyligidan bir qismi ajratib to'lagan soliqlar hisobiga yoki boshqalar hisobiga shakllangan davlat byudjetidan ajratiladi. Bu pulga qaysidir qishloqda bor maktab qursa bo'lardi, bog'cha qursa bo'lardi, qaysidir asfalt to'g'rilasa bo'lardi, lekin manga va manga o'xshagan stipendiyalarni o'qishi uchun xalq pulidan bir qismi ajratib to'landi. Buni albatta bilamiz va buni his qilamiz. Bu maqsad kelib shu biz o'rgangan bilimlarimiz bilan shu xalqni yashash darajasini ozgina bo'lsa ham yuqori ko'tarishga xizmat qilishimiz kerak deb hisoblaymiz hammamiz. Endi har xil sohadagi o'tish stipendiyalar bor. Men o'zim masalan tibbiyot sohasi bo'lganim uchun xalqni sog'lig'ini, shu bolachalarimiz sog'lig'ini shu uli menga yordam bergan, men o'qib kelishim. Endi men ularni shu bolachalarimiz sog'lig'ini asrashga yoki yaxshilashga ko'rinishida ushbu qarzimni qaytarishim kerak deb hisoblayman. Jorj Meyson universitetidan topshirish paytimda 50% grantga ega bo'lganman. O'zi yiliga universitetni kontrakti 40 ming AQSh dollarini tashkil etadi. Grantim bilan birga 20 ming bo'ladi. Semestrga bo'lganimizda 40 mingni 20 ming, 20 ming yarimi universitetim tomonidan, yarimi El yurt umidi jamg'armasidan qoplanib kelmoqda. Bundan tashqari El yurt umidi jamg'armasi hozirgi kunda o'sha ketish chiptamni ham, yashashimni ham hozirgi kunda qoplab kelmoqda. Mening eng katta sponsorim El yurt umidi jamg'armasi. Bu jamg'arma tashkil qilganidan beri menimcha yoshlar uchun bu eng katta bir ishonch, imkoniyat bo'ldi. Sababi boy aytib o'tganimdek, ish kelganimdan so'ng va muvaffaqiyatli o'tganimdan so'ng bu narsani tushunib yetdimki, baribir hammada orzu bo'ladi-ku, chetga ketish, o'sha ta'sil olish chet elda, o'sha universitetlar. Bu narsa orzuligicha qolib ketmadi. O'sha paytlarda 17 yoshligimdan menga ishonch berishdi. Albatta bu narsa biz yoshlarimizga davlat tomonidan berilgan eng katta bir e'tibor deb bilaman. Xo'p, demak, men universitetimdan o'qishimga full scholarship olganman, full tuition scholarship berishgan. Faqatgina living expense, ya'ni yashash xarajatlarimga jamg'arma menga pul to'lab berishadi. Bu taxminan 16-17 ming dollar. Yiliga. Yiliga, har yiliga. Ha, siz olgan o'sha full scholarshipning umumiy qiymati qancha edi? Men olgan full scholarshipning umumiy qiymati adashmasam 125 ming dollar. Doim bir narsadan hovliqib, bir narsaga shoshilib yurganimda o'sha o'rtoqlarim ko'rib, nimaga shoshilasan, nimaga hovliqasan, ozgina dam ol degan savollarga men albatta ularga shunaqa javob bergim keladi. Bizlar bu yerga maqsad bilan kelganmiz. Bizlar jim o'tira olmaymiz. Albatta yengillik izlanishimiz kerak, chunki biz albatta O'zbekistonga qaytib, o'rgangan ko'nikmalarni yo'nalishimizni, ya'ni o'zimdan kelib chiqib, ilm-fan taraqqiyotini rivojiga hissa qo'shishim kerak. Ya'ni o'sha qaysidir professor bilan suhbat qilishga intilaman. Ya'ni ulardan yana ko'proq ma'lumot bilishga intilaman. Albatta, biz bu mas'uliyatni his qilamiz. Hisobdorman deb o'ylayotganim butun xalqni oldida hisobdorman deb o'ylayman. Ular menga bu savolni berishgandi. Xuddi shu savolni intervyuda ham El yurt umidi jamg'armasida berishgandi. Biz shuncha xalq pulidan nimaga aynan senga investitsiya qilishimiz kerak degandi. O'sha savol hech qachon yodimdan chiqmaydi va butun umr yuragimda saqlab yursam kerak va qilayotgan harakatlarim ham shu savolga yarasha bo'ladi. Ya'ni nima uchun aynan meni tanlashlari kerak bo'lgan sohaga men ularga isbotlab berishim kerak. Faqat not telling just showing, ya'ni faqatgina aytibgina qolmasdan ularga ko'rsatib berishim kerak va bu maqsadlarim bor. Xudo xolisi qaytgandan keyin ularga barcha qilingan investitsiyani 10 barobar markida 100 barobar qilib bo'lsa ham qaytarishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Albatta chet el yoshlarni o'ziga chorlashi mumkin, chunki chet elda hamma sharoitlar yaratilgan. Chet elda baribir yoshlar uchun o'qish tomonlama ham sharoitlar yaratilgan, ammo bir narsani unutmaslik kerakki, o'sha bizni orqamizda bizni O'zbekiston xalqimiz kutayapti. O'sha xalqimizni bo'lgan umidi, bizlarga bo'lgan ishonchi kutmoqda va bu narsa meni albatta har doim menga turtki beradi. Men ketayotganimda birinchi navbatda ota-onamga va'da berganman. Uyda yagona o'g'il farzand bo'lganligim uchun meni 4 yilga ruxsat berishgan edi. 4 yildan keyin ko'proq qolib ketishimda umuman ilojisi yo'q. Bundan tashqari davlatimizga qaytishimiz kerak. Bunga ham va'da berganmiz. Kelib turib ishlariga rivoj qo'shishimiz kerak. Agarda imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, shunaqa ta'tillarda, masalan, qishki ta'til beriladi universitetda. O'sha vaqt
bitta o'sha eng zo'r, eng top kompaniyalarda amaliyot qilish maqsadimiz bor. Ulardagi xorijiy ilg'or tajribani O'zbekistonga keyinchalik olib kirish. Xulosa o'rnida shuni aytish mumkinki, bilim bu biz yashayotgan dunyoning mutlaq qimmatli boyligi. Inson dunyoni qanchalik bilsa, o'zligini ham shunchalik anglaydi. Bilimga bo'lgan tashnalikning so'nishi esa insoniylikdan mahrum bo'lish bilan barobardir. Xo'sh, siz qanchalik bilim egallayapsiz? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring.